Aziz fukaralar, hamyurtlar, bilasizlar mı? Pul bu hayattaki en muhim amil emas. Bunu barchangiz yaxshi bilasiz. Pul bo'lishi mumkin, boylik bo'lishi mumkin, lekin boy badavlat bo'lib, baxtsiz bo'lib yurganlar qancha. Shuning uchun pulga, boylikka juda katta e'tibor bermang. Pul bilan sog'liq sotib ola olmaysiz. Oila, do'st, oqibat sotib ola olmaysiz. Shukr qilib, oila bilan, qadrdonlar bilan mehnat qilib, yaxshi yashashga harakat qilaveringlar. Hech qachon umidsizlik va kayfiyatsizlik holatiga tushmanglar. Umidsiz bo'lmanglar. Shuning uchun ko'tarinki kayfiyatda, yaxshi umidlar bilan, havas bilan harakat qilinglar. Aytgancha, mana bu yil siz azizlarning tadbirkorligingizni rivojlantirish uchun ajratilgan mablag'. Rahmat, rahmat. Bu yil ham berilmaydigan bo'ldi. Keyingi yil albatta beriladi. Umidsizlikka tushmang. Yaxshi niyat, havas va umid. Shunday ekan, kayfiyat tushirmanglar. Biror taklifinglar bormi? Menda gap bor edi. Marhamat. Shu hokim buva shu uyda duppitagina osh qildirib qo'ygan edik. Mehmon bo'lsangiz yaxshi bo'lardi. Farzandlar ham xursand bo'lardi-da. Rahmat, rahmat. Endi bizni bilasiz. Biz mana shu zamin uchun, shu vatan uchun, siz azizlar uchun kecha-yu kunduz tinim bilmay mehnatdamiz. Ovqatlanishni ham unutib qo'yganmiz. Rahmat taklifinglar uchun. Boshqa gap yo'qmi? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qani ketdik. Xo'p, choyxonaga telefon qilganda. Ya, keyingi mahallaga bormaymizmi? Ya, kutadda kerak bo'lsa, ya. Qorni och yuraman men. Qo'ng'iroq qil, guruch tusasin. Tezlashtir. Alo. Ha, zirvak tayyormi? Guruch solinglar. Hokim bobo bilan boryapmiz hozir. Baliq oshdan keyin bo'ladi. Hokim bobaga yaxshi pishirilgan baliqlar juda yoqadi. Hayda, hayda, hayda tezroq ketaylik. Hey, mana qarang. A birorta ishingizni xalq bermadi-yu. Duppidagi osh bor deyishga balo bormi? Hey, menga qara. Sen mushtay bo'lib, kattalar ishiga aralashmang, xo'pmi? Ya, mana shu yoshligimdan kattalar ishiga aralashma, kattalar yonida o'tirma, o'tirma deb o'rgatib qo'ygansizlar. Mana o'shanda kattalar gapiga aralashib yurganimda balki birorta rahbar bo'lib yurgan bo'larmidim. Ey, boringlar ey. Oma qildim. Bundan qanaqa rahbar chiqadi? Robert! Ey Robert mas Albert ek! Ey Robert dedim mi Robert sen? Uzun, uzun, uzun hocayım. Ha ha, Robert mi? Siz için Robert mi? Nima hizmet? Güllerdi karahvalını. Güller peygamber boya tuttu. Falan pulga sotu ogen, arçelerdi yürüp geçişken. Hakimiyet yoksa mey kagen bu cay. Hop, bitti, ispirti akıyıp koysan. Laf, laf dükkanda. Odam podamlarda korkuta diken. Çoş dediğinden bolsun. Hop. Şunlar değil mi? Hop, hop gelemem. Tez! Hop gelemem hocam. Hop, hop. Bana. Bana hocam, it diyem itin hop gelir. Oh! Ne var bu? Ne var bu ha? Şu hem it mi? Şunu it de hop geldi mi? O bir it bulsa. Dıp! Kaçıp kaçıp yiyecekken bu sabah mıydı mı ha? Ha bu ne be bu adamdan korkadık ki? Hocayın, bir hafta yürüsün, maşın bir hafta da sizi terbiyesiz alıp sizi koşayan kapağın yedip oladı. Görürsün bana. Ne mi? Bak da hak ettim.
Bir. Ha oğlum. Ha yasan tuşan kılıp ayak oklanıyor musunuz? Ha o tümanı merkezde yani okul merkezi açırıptı. Tiller bu içe. Bana bir barıp İngilizce'nin organı koyuydu da. 3-400 bin haracatı da yordam kılarsız. Yeter. Tillini mi kılarsız? Ha tillini mi kılarsız oğlum? Koy sen ki buna işlerini koy bulam koy bulam. Yakında hani kanca opayını uzatışımız geri, kanca mal hal kılışımız geri, mebel kılışımız geri, halka kan o sözler vergen maşinaya artıp, yaşı yarı yüz bulan kuzatı kuşumuz geri hali. Ha Kyoto'man aitip ki, bizge hiç nasıl kereymez. Kısı uzun versiniz buldu dedi ki. Koy bulam, unaka deme, unaka deme, koy bulam. Koy bulam. Utkan zaman hani sanatkar bulamam diyenim diyem, yolumda hop bugün deyiler. Bana, ben bile birlikte başlayan borlar, kurtarılıp gitti. Oy bolam, oy. Mameyine, Kudaysını utkasışımız geri. Bunge kança mablalar geri. Katta mamamı utkanlığa 10 yıldan açtık ki o kanaka Kudayı. Akır, urf odatımız şu da. Ne makulay? Oy bolam, hani yeli halk, konu koşunu mahalle koy da yendik. Ama bir de koyunu soyup, malları soyup, yeli halka 100 kilo aç bir aman de söz vergen ben. Koy balam. Değil mi? Bana şu kovlada 100 kilo aç demli ismi. Kovla demez oğlum. Kattakan toyhanede aç bir amız. Koy balam. Hiç bulmasa birer bir institütkü tapşıray. Ana! Adamlar süper kontrakta bu şeyim okuyaptı. Kontrak? Kontrak değilsen mi? Opa'n yakında bana toy kıladı. Kattakon toy. Bana bir yerde dururken navası simirtirip. Toy abarışımız gerek oğlum. Koy oğlum. İşmeyen misin? Toylarga navas bakkan takası degen koşuklar var. Ha? Akır ne meklesen bunu oğlum? Toyga simirtirip navas yönetkenimizi yaşamaz mı? Oşa navaslı yiyen adamlar senge maşını kollap dua kıladı oğlum. O dua kıladıkları sanatsız alkegolikler. Onlar içi alıp kıyken duası biter miydi? Neki ona kıdıysan? Ona kıdım ha koy oğlum. Koy koy. Koy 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 de. Maniye koy kovardız. Akır bir ortası kız vermedi menge. Bunu kokun arıyordu. O akır yiğit bulup sen bitti kız top olmasın. Koy sen ki. Koy bolam, koy. O sen yaşın, yaşından ben o kit joylarda, Rusyalarda uçuyorum. Hizmet kılıp pul bakacağım ben. Şimdi bundan bir ağa ozin gibi bağlı oğlum. Ozin gibi bağlı. Ben ki kız topamam. Lakin o şendeyim. Koy bolam, koy bolam da karşılık kımasayız buldu. Koy, koy bolam. Koy bolam, bolam. Hop, hürmetli mesuller. Ben şu paytgacha faaliyetim devamında kılmagan yangi bir prinsipler asosida işlerimizni devam ettirishni xohlayman. Menga kelgan ko'plab takliflar, shikoyatlar, e'tirozlar barchasini o'rganib chiqib yangi bir prinsip joriy qilamiz bugundan e'tiboran. Hop, Hasan aka siz qaysi yo'nalish bo'yicha mas'ul edingiz? Yengil sanoat sohasini nazorat qilaman. Yengil sanatını boshqarasiz yani. Holat qanday hozir? Juda ham yaxshi. Har bir ishlab chiqargan mahsulotimiz xalqchil bo'lyapti. Odamlar talab olyapti, bilasizmi? Ajoyib kostyum shimlar, bolalar kiyimlarini deysizmi? Hali ayollar liboslarini deysizmi? Juda ham oliy sifatli kiyim-kechaklar ishlab chiqaryapmiz, xo'jayin. Hattoki eksport ham qilyapmiz. Xo'p, unday bo'lsa juda yaxshi. O'zingizning ust boshingizdagi kiyim qayerda ishlab chiqarilgan? Hammamni. Men dunyoga mashhur brendlar asosida kiyidaman. Bundan keyin o'zingiz nazorat qiladigan mana shu yengil sanoatimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlardan foydalanasiz, ya'ni kiyimlarni kiyasiz. Tushunarlimi? Tushunarli xo'jayin. Juda yaxshi. Xo'p, Robert aka. Albert aka, xo'jayin. Robert aka dedimmi? Robert aka. Xo'p, mayli. Siz nima deysiz shu? Siz qaysi yo'nalish bo'yicha mas'ul edingiz? Men jamoat transporti nazorat qilaman, xo'jayin. Jamoat transportidagi holat qanaqa? Holat a'lo darajada. Avtobuslar intervali har 5 minutga qo'yilgan. Xalq rozi, xursand.
İçi azada, taza, gigiyenege asosan cevap beradi. Juda yaxshi. O'zingiz qaysi avtomobildan foydalanasiz? Ha, biz xo'jayev g'aliga yo'l tanlamas, oddigina jipda yuramiz. Bundan keyin ana o'sha bejirim yo'l tanlamas jip avtomobilini, xizmat avtomobilini hokimiyat avtoturargohida qoldirasiz-da, jamoat transportida yurasiz. Tushunarlimi? Xo'p, tushunarli. Juda yaxshi. Xo'p, hurmatli yordamchi. Xo'jayin, bunda o'ylab qarasam, bu prinsiplar menga to'g'ri kelmas ekan. Nimaga? Bilasiz, uy joy qurilishlarini o'zim nazorat qilaman. Biz qurgan uylar yashash uchun xavfli. Bu prinsiplarimiz hammamiz uchun qat'iy bajariladi. Hech qanday muhokama va munozaraga o'rin yo'q. Tushunarlimi? Aleyküm assalom. Nima bu? Masxaravozga o'xshab yuribsiz. O'zingiz aytdingiz, o'zimizda ishlab chiqargan mahsulotlardan kiying deb. Xo'p, o'zimizda ishlab chiqarilgan, o'zingiz nazorat qiladigan kiyimlardan kiying dedim. Lekin o'zingizni o'lchamizga mosini olsangiz bo'lmaydimi? To'g'ri. O'zimga mos kelganda olganimda, lekin bir marta yuvgandan keyin shohvalga tushib qoldi, xo'jayim. Demak, yengil sanoatimiz a'lo darajada deng. O'ting. Hey, sekin, ko'zga qarang, ya. Xo'jayin, sizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Manman. Nima bu? Bir soat kech qolib ketdingiz. Ko'zoynak qani? Nima bu ahvol? Xo'jayin, siz aytganday, avtobusda keldim. Bir soat kutdim avtobusni. Ichi to'la tirband ekan. Ko'zoynagim ham bosh kiyim ham yo'qolib qoldi. Shu cho'ntakka ham tushdi shekilli kimdir, xo'jayin. Jamoat transporti a'lo darajada deng. Alo. Ha, o'rta yordamchi. Qayerda yuribsiz? Alla mahal bo'ldi, hamma ishga kelib bo'ldi, sizdan xabar yo'q, qayerdasiz? Siz aytgan prinsipga ko'ra, o'sha o'zimiz qurgan uy joylarda yashayotgandim. Kecha yomg'irdan keyin eshik ishib ketibdi. Ochay desam ochilmaydi. Nega? Eshiklar ochilmay qoldimi? Derazadan chiqing unda. Tez yetib kering. Ha, derazaga oshiq-moshiq qo'ymagan ekanmiz. Deraza ochilmaydi. Battar bo'lundi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechiya. Haligi institutmi bu yer? Ha, institut. Shu yerda ishlaysizmi? Ha, shu yerda 30 yildan beri ishlayman. Domlamisiz? Yo'q, qorovulman. Qarang, men shu yerga bir topshirmoqchi edim. Bitirsam agar yaxshi bo'ladimi, nima deb o'ylaysiz? Bu yerda o'qisang, xudo xolasa ilming ham ziyoda bo'ladi, tajribang ham yaxshi bo'ladi, chunki juda ilmli, bilimli o'qituvchilar dars beradi bunga. Bu yerdan juda chuqur bilim bilan ketasan. Zo'r ekanda, siz buni qayerdan bilasiz? O'zi asli men ham shu yerda o'qiganman-chi. Qorovul bo'lish uchun o'qish kerakmi? Qobuljon. Mana bu 100 ming so'm. Oling, oling. Yugurib borib bozordan bitta tarvuz olib kelib bering. Keniz 3-4 kundan buyon tarvuz deb ahimga ketadi jonim. Alloh taolam
Yana bitta jiyaningiz bo'ladi-yu. Yugur portamiz olib kering, xo'pmi? Bo'ldi. Bo'llashtiring. Hasan Nazirovich. Ya, Qobiljon, yaxshi bo'lgan. Xo'jayim uni pulni berdilar. Tarvuz rosa zarur ekan. Bozordan olib keling. Ha, olib kelganingizdan keyin menga uchrang. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Mana. Ya, Hasan Nazirovich, bu nimaga? A, xo'jayimga tarvuz zarur ekan. Borib bozordan olasan-da shaxsan o'zimga topshirasan, xo'pmi? Bo'ldi, hozir yetkazib beraman. Tez bor. Ya kelib qolinglar, mana shirindan shakar tilyorar qovunlar keldi, mana tarvuzda bor, kelib qolinglar. Kelinglar, mana assal assal qovunlar keldi, kelinglar. Ya assalomu alaykum, keling aka. Tarvuzlar nechta bo'lib ketdi? Tarvuz mana oldingizdagi mayda tarvuzlar 10 ming so'mdan va bu yoqdagilar 15 ming so'mdan. Ha, men tanding uka? Yo'q, yo'q, tanimadim aka. Ha, men hokimiyatda ishlayman uka. Bu sesdan ruxsatnomang bormi? Bor, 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 mana hozir, mana. Mana sesdan. Mana bozor qumdan. Ha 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 yaxshi. Ha, patta olganmisan? Olgan, olgan, mana aka, ko'rsatdingmi? Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi. Ishondim, ishondim. Ha, mana bola kim? Bu jiyanim o'zimda. Maktabdan keyin kelib yordam beradi-da bozor ishlariga. Oy bola. Bu maktab o'quvchisi. Bozorda savdo qilish mumkin emasligini bilasanmi? Oy, bu ukangni bozorga olib chiqqaning uchun senga katta jarima solish mumkin. Bilasanmi? Qaysi maktabda o'qiydi? Qani, direktorni menga telefonni berchi, raqamini. Uzr aka. Nima xizmat qilasan aka? Ajoy, yaxshi bolaga o'xshaysan. Jarima qilmaylik-da. Mana shu tarvuzdan 4 ta shunday mashinamga olib chiqib sotib qo'ygin. Xo'p, xo'p, qancha ol? 5 ta bo'lsa yana yaxshi. Qancha? Ol. Mashinangiz kattami aka? Ha, ko'chada shuni ortaga turibdi. 664 oq mashina. Xo'p. Bittasini o'zing uzatib yuborgin. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, xo'p, mana. 60 mana aka. Voy. Olib chiq ikkitasini orqamdan. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, xo'p. Xo'jayim, mana mana tarvuz. Ye, barakalla, barakalla. Yashang, yashang, yashang. Chiqilib, pul yetmay qolmadimi? Yo'q, yetdi, ozgina o'zimdan qo'shdim. Ha, ha, shundaymi? Rahmat, rahmat, baraka toping. Keling, ijrasa xursand bo'ladigan bo'ldi. Bu bitta tarvuz 100 mingdan oshiq bo'ladigan bo'lsa, dehqonlarimiz ham ketmona rosa uchibdi-da, a? Nimasini aytasiz? Shu dehqonlarga yer solig narxini oshirmoq kerakdir, nima deb o'ylaysiz? Balkim dehqonlarimizga jabr bo'lmasligi uchun ba'zi bir xodimlarimizdan voz kechganimiz ma'quldir, a? Haligi hokim bo'l o'zidamiki? Ye? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz haligi institutda qoravorlingiz adashmasam? Ha, to'g'ri topding. Bu yerda nima qilyapsiz? Axir bu yerda ham ishlayman, yana bitta diplomim bor. Ikkita institutni bitirganman, ye? Kim bo'lib? Bog'bon bo'lib. Ye, qoyil, qoyil. Ha, diplom chang bosib yotadimi? Ishlash kerak, ye? Ey, yana bitta institut bitirmagan ekansiz-da, 3-sini. Nimaga? Mana onam ishlaydigan bog'chaga bitta farrosh kerak ekan. O'zim ishga joylab qo'yardim. Ye, ahmoqmi bu? Oliy ma'lumotli yurish bo'la turib, farroshlik qilaman. Haligi bir masala deyoningizga kelgandim-da. Xo'sh, xo'sh. Shu qizingizning qo'lini so'rab keldim. Men? Qizingizning qo'lini. Qizimning qo'lini? Ha, yaxshi niyatda. Siz o'tbutda o'qiysizmi o'zi? Yo, men o'qimaganman. A, umuman o'qimaganmisiz? Yo, yo, yo. O'qimaganman. Siz bilasizmi, mani farzandlarim dunyoning eng nufuzli oliy o'quv yurtlarida o'qishgan axir. Hech bo'lmasa, biror hunaringiz bormi? O'tbutda ishlaysizmi? Ha, ishlayman. Men bankda ish boshqaruvchi bo'lib ishlayman. Yo'q. Ha. Mana aql zakovatim ularga ma'qul kelib qoldi. Diplom ham so'ramadi. Ish boshqaruvchi qilib tayinlab qo'yishdi. Yo'q, qoyil. Shunaqa. Shunaqami? Ha. Undachi,
siz kızım bilan bir uchrashing. Agar kızımga ma'qul kelsangiz, men bir o'ylab ko'raman. To'g'risi kızım ham nima har qilardi? Meni ham o'ylab ko'radigan joyim yo'q. Roziman. Bo'ldi. Uylaklar jo'natdingmi? Bugun oq jo'nating. Xo'p bo'ladi. Tezlashtiring. Xo'p bo'ladi. Buni qarang. O'qimagan bo'lsa nima qildi? Ha mana biz bormiz. Bitta kuyovni qut olmasak kimni boramiz? Hozir, alo. Ha, o'tgan yilgi agar daromadlarimizga qarasak 20% bo'lganda ham 2 milliard daromad qildik. Juda yaxshi natija bu. Keling, keling, keling. Bo'pti, kimdir keldi, keyin qo'ng'iroq qilaman. Assalomu alaykum. Eshitaman sizni. Men ish masalasida kelgandim. Ish bu muhim masala, lekin unga ma'lumot kerak, diplom kerak, yaxshi yigit. Siz qayerda o'qigansiz? Men 11-sinfdan keyin hech qayerda o'qimaganman. Mana ko'rdingizmi? Biz hattoki bu yerga qorovulni ham diplom bilan olamiz. Hokimning kuyovi bo'lsayammi? Endi hokimlik yo'q, oldin kelsin, bizga uchrashsin. Bu boshqa masala. Unda siz mana shu bankka ish boshqaruvchi sifatida ish ko'rarkansiz-da. Sababi men tumanimiz hokimi Almardan Tojiyevichning kuyovlari bo'laman. Agar rostdan shunaqa bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaymi? Bo'ldi, ishondim. Chunki u kishining qizlari ko'p, albatta kuyovlardan bittasi siz bo'lishingiz mumkin. Demak, meni o'rinbosarim yaqinda ta'tilga chiqqan. U ayol kishi edi, bilasiz, bu yoqqa ketdi 3 yil. 3 yildan keyin endi boshqa ishga o'tib ketadimi, 3 yildan keyin kim biladi. Shunga yonimdagi xona sizniki bo'ladi. Siz hozir to'g'ri kadrlar bo'limiga tushasiz. Hujjat, yo'q. Ma'lumotlar bazasidan o'zlari topib olishadi. Ism familiyasi aytsangiz bo'ldi. Siz tushing, men o'zim qo'ng'iroq qilib hozir ularga eslatib ogohlantirib qo'yaman. Salomat bo'ling. To'xtang. Almardan Tojiyevichga meni tez-tez qilgan yaxshiligimni gapirib turarsiz, ishga kirganingizdan keyin. Albatta. Salomat bo'ling. Dadam meni qo'y bolam deb qo'yga aylantirib qo'ydi desam, mendan battar qo'ylar bor ekan-ku, ha?